Buncha qolib ketding? Voy, bu nima? Kim berdi? Kimga berdi? Qachon berdi? O'zimga. O'zim oldim. Bu Florissima sovundan yasalgan guldasta. Bilasanmi, bu gul so'limaydi, ifori ketmaydi, xuddi men kabi go'zal va chiroyli. Sen kabi chiroyli? Buni sovun qilib ishlatsa ham bo'ladimi? Yo'q, bu maxsus. Qarasang gul, istasang sovg'a, hidlasang ifor. Qani berchi. Ye, bunga qarab yuragim ochilib ketdi-ku. Shu gulni har kuni ko'rib o'qishga kelsam ham bo'ladi. Hozir darslar ham boshlanib qoladi, ketdik.